Olasizlarmi? Qila olamiz. Aniqmi? Olmasi shunchasi. Ko'ramiz hozir. Aniq qila olasan, a? Aniq. Aziz do'stlar, ko'ryapsizlar, a? Qila olyapti. Telefonni endi menga beramiz. O't. Qani, ikkala. Aniq sekretini ko'rib oldi. Qani, ko'ramiz. Попробовать qilib ko'ramiz. Ha. Birinchi endi может. Nima deysizlar? Qila olammi, yo'qmi? Ne? Так, давай. Qo'ydi. Yo'q, qo'lini qo'l oyoq orqaga o'tishga. Ne qo'ydi? Yo'q, bo'lmadi, bo'lmadi. Bunga o'xshamadi. Qilolmaydi. Qani, san. San bir urinib ko'r, qani. Shogirdchalar bir o'zini sinab ko'ryapti. Yo'q, unaqa emas. Unaqa emas. Birinchi oyoq mana bundoq o'tadi, o'tkazinglar. Oyoq ana shundoq, qo'l ana shundoq. O, ana shundoq. Nima deysizlar? Bilmaydi, bilmaydigan narsa. Ko'ryapsizlarmi? Bular aytyapti, sun'iy intellekt yasagan deyapti. Nima deysizlar? Sizlarning fikringlar qiziqda. Agar kim qila olsa, mana javob qancha? 100 dollari bor. 100. Без sun'iy. Gapingga javobmi? 100 dollari bor. 100 dollar bor. Kim qila olsa. Действо qilish kerak edi keyin gapga. Rostdan. 100. Ko'ryapsizlarmi, aziz do'stlar? Agar kimda kim mana shunaqa qiladigan bo'lsa, videosini tashlanglar, 100 dollar mana bor. Javob.